topilib qolarmikan a? Yur, voy. Qayoqqa ketdik ekan? Qayoqdan topamiz? Assalomu alaykum demaysan? Yo, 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 assalomu alaykum. Yaxshimisan? Bruslet tog'a. Ya, ya, nima ya? Semiz qopizni ko'rdingmi? Yo, yo, yo. Ko'rganim yo'q, ko'rganim yo'q. Tinchlikmi? To'g'risini ayt, to'g'risini ayt. Yo, yo, yo. Nima ko'rishmaysan? Ko'rishdim-ku, ko'rishdim. Bardak, ketdik. Bardak! E, bardak, mas g'irdak bo'lib ketib yo'g'a. Mas bo'lay ekansan. Maki. Mardan, mardan, mardan. Ey! Bardak! Bardak! Bardak. Anundan so'rayapmi? Ey. Baki, baki. Baki. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qalaysan? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ano. Nima bu? Sen bizni ko'rmadingmi? Topizni? Men bilas, men aldamayman. Men yo'q. Yo, ko'rdingmi, ko'rmadingmi? Yo'q, bilmadim. Gastrol ketgan menimcha. Ko'rgan bo'lsang ham ko'rmadim dema. Qarada, ertaga janaza. Janaza ertaga hopizga. Barda bo'lib ketishi mumkin. Barda! Kimisanmi? Barda! To'yda ham yomonning peshanasiga so'yinib, piyala bilan solishibdi to'yda. Mana yana ana o'ziga yotdi, bekitaylik ana. Bardi. Ey, ana Semiz hopizni ko'rishmadingmi? Yo'q, yo'q, ko'rmadik, ko'rmadik. Semiz? Yo'q, yo'q, Semiz. Ko'rmadik. Ertaga janozaga o'tish, ko'rishmaysan bundan keyin, ha? Katta ketdi. Topamiz ana. Ana topiladi. Topamiz. Topamiz. Hormash, hormash. Hormash. Ey, hopizni ko'rishmadingmi? Hopizni? Yo'q, yo'q, yo'q. Ama ko'rishmaysan ham bundan keyin. Ertaga janozaga o'tish, hopiznikiga. Voy, voy. Rishta haravonam. Ay, yomon bu. G'ish yetmaydi. Bularni tahlavraman.